Aqlingizni sinab ko'rish vaqti keldi. Har bir narsani e'tiborsiz qoldirmang, chunki bu jumboqlar siz o'ylayotgandek oson bo'lmasligi mumkin. Eng yaxshi tomoni shundaki, ular qiziqarli. Tayyormisiz? Boshladik. Rasmda nechta gugurt bor? Yaxshilab o'ylab ko'ring. Agar siz 5 yoki 10 ta deb hisoblagan bo'lsangiz, adashasiz. Bu yerda gugurtlar 8 ta. Bu yerda kim tartibsizlik qildi? Bu qizcha ko'ringanidek yuvosh emas ekan. Kim zudlik bilan shifokorga murojaat qilishi kerak? O'ylaymanki, buni topa oldingiz. Oyoqlarning shishi va qizarishi jiddiy kasalliklarning belgisi bo'lishi mumkin. Ayniqsa bu yurak bilan bog'liq. Bu yerda bitta ayol xavf ostida. Xo'sh, u qaysi ayol? Ha, yugurishda saqich chaynash tiqilib qolishga sabab bo'ladi. Shuning uchun bu ayol xavf ostida. Bu ayollarning oyog'iga yaxshilab e'tibor bering. Ularning ichida kim homilador? Agar siz ikkinchi raqamdagi qizni homilador deb topgan bo'lsangiz, siz adashasiz. Homilador qiz 3-chi rasmda. Chunki oyoq kiyimining bog'ichi bog'lanmagan, qornining kattaligi sabab u engasha olmaydi. Bu qizlarga yaxshilab e'tibor bering. Xo'sh, ulardan qay biri turmushga chiqqan? Bu juda oson. Xo'sh, topa oldingizmi? Ha, qo'lida nikoh uzugi bor albatta. Siz qaysi jumboqlarni topa olmadingiz? Buni izohlarda yozib qoldiring. Videoga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.